Mening yurtim telekanalida yangi milliy serial premyerasi. Ona bola shunaqa qilib pul topamiz dedilaring. Oilasi bag'rida halovat his qilmaydigan inson. O'zi oxirgi payt sani yoningda yotishga jirkanadigan bo'lib qolganman. Ayolidan ko'ngli to'lmasa-da, atrofdagilarning gap so'zi uchun chidab yurgan erkak. Qanaqa sabab kerak sizga? Shuncha yildan beri mana shu majruh ayol bilan yashab kelyapman. Ko'ngil qo'ygan rafiqasidan haligacha iliqlik ko'rmagan oshiq. Siz hadisdan oshyapsiz. Man tirik ekanman, birorta farzandim xotini bilan ajrashmaydi. Uch o'g'ilning uch xil taqdiri. Siz sovchilikka bormasangiz, man uylanmayman. Ularning sabri qanchaga yetadi? Qalbim siniqlari tez kunda Mening yurtim telekanalida. Hatto o'lsam, tobutimni ham ko'tarmaysan.